Barchaga ma'lumki, so'nggi 4 yil davomida mamlakatimizda amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlari, ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy hamda siyosiy huquqiy yangilanishlar barcha soha va tarmoqlarni qamrab oldi. Xususan, respublikamizda 2017-yildan buyon pul kredit, valyuta islohotlari va liberalizatsiyaga oid muhim hujjatlar qabul qilindi va buning ijobiy natijalarini bank moliyaviy xizmatlar iste'molchilari o'z faoliyatida his qilmoqdalar. Moliya bank sohasida keng ko'lamli islohotlar doirasida Agrobank aksiyadorlik tijorat bankida ham transformatsiya jarayonlari jadallik bilan olib borilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan so'nggi yillar davomida Agrobank faoliyatiga oid 8 ta farmon va qarorlar qabul qilinib, bank kapitallashuvi darajasini oshirish uchun jami 4.5 trillion so'm mablag'lar yo'naltirildi. Ushbu mablag'lar hisobiga bank ustav kapitali miqdori 5.3 trillion so'mga yetkazildi va 2017-yilga nisbatan 14 martaga ko'paydi. Natijada bankning mahalliy va xorijiy resurslarini jalb qilish hamda iqtisodiyot tarmoqlarini faol kreditlash imkoniyati yaratildi. Xususan, 18 ta xalqaro moliya institutlari va xorijiy banklar bilan hamkorlik aloqalari o'rnatilib, 2017-2021 yillar davomida 700 million dollardan ko'proq miqdordagi liniyalar jalb qilish bo'yicha kelishuvlarga erishildi. Ichki manbalar hisobidan jalb qilingan depozitlar hajmi 7.3 trillion so'mga, ya'ni qariyb 5 martaga oshdi va hisobot sanasiga depozitlar miqdori 9.2 trillion so'mga yetdi. 2017-2021 yillarda Agrobank tomonidan iqtisodiyot tarmoqlarini qo'llab-quvvatlash uchun jami 76 trillion so'mdan ortiq kredit mablag'lari yo'naltirildi. 2021 yil avgust oyida bank aktivlari 34.6 trillion so'm, kredit qo'yilmalari 28.9 trillion so'mni tashkil qildi hamda 2017 yilga nisbatan qariyb 10 barobarga oshdi. Aholi bandligini ta'minlash, ularning daromadini oshirish orqali kambag'allikni qisqartirish masalasi davlat siyosati darajasida belgilanib, Agrobank tayanch banklar qatorida sohani moliyalashtirishga mas'ul etib biriktirildi. Bu yo'nalishda qabul qilingan davlat dasturlari doirasida jami 6 trillion 900 milliard so'mdan ortiqroq miqdorda kredit mablag'lari ajratildi. Bank tomonidan fermer xo'jaliklari va paxta to'qimachilik klasterlarida tomchilatib sug'orish texnologiyasini joriy qilish maqsadida jami 2.4 trillion so'm kredit mablag'lari ajratildi. Hududlarni ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish dasturlari doirasida 2719 ta loyihani moliyalashtirish uchun 4.7 trillion so'mlik kreditlar yo'naltirildi va 33 mingdan ortiq yangi ish o'rinlari yaratildi. Respublikada yetishtirilayotgan paxta xomashyosini paxta to'qimachilik klasterlari orqali ishlab chiqarishning to'liq zanjirli tizimini yaratishga yo'naltirilgan investitsiya loyihalarini moliyalashtirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Hozirga qadar zanjirli mexanizm asosida paxta tolasini chuqur qayta ishlash loyihalari bo'yicha 225 million AQSh dollari miqdorida kredit mablag'lari ajratildi. Bu jarayondagi ishlar davom ettirilib, 2022 yil yakuniga qadar 43 ta 500 million dollarlik loyihalar ishga tushiriladi. Bankning strategik yo'nalishlaridan bo'lgan agrar faoliyatni rivojlantirish maqsadida Rossiyaning Rosselkhozbank va Turkiyaning Ziraat banki bilan hamkorlik aloqalari o'rnatildi. Qishloq xo'jaligida samaradorlikni oshirish, yangi bilim va tajribalarni keng joriy etish maqsadida 100 kitobdan iborat to'plam yaratildi. Qishloq xo'jalik soha mutaxassislarini tayyorlash maqsadida qishloq xo'jaligi oliy o'quv yurtlari bilan hamkorlikda fermerlar maktabi tashkil etildi. Qolaversa, qishloq xo'jalik subyektlari uchun mo'ljallangan agrozamin.uz elektron platformasi joriy qilinadi. Ushbu platforma orqali qishloq xo'jalik mahsulotlari, mineral o'g'itlar, qishloq xo'jalik texnikalari xarid sotuvi, sohaga oid xizmatlar ko'rsatilishi yo'lga qo'yiladi. Bankda transformatsiyasini olib borish orqali bankni xalqaro andozalarga muvofiq ish yuritadigan zamonaviy tijorat bankiga aylantirish, mijozlariga ko'rsatayotgan xizmatlar sifatini oshirish asosiy maqsad qilingan. Bank transformatsiyasining navbatdagi bosqichi sifatida 2019-2020 yillarda Osiyo taraqqiyot banki va KPMG xalqaro konsalting kompaniyalari jalb qilindi va bankni rivojlantirish uzoq muddatli strategiyasi ishlab chiqildi. Uzoq muddatli strategiyaga ko'ra, qabul qilingan yangi biznes modeliga asosan kelgusida bank faoliyati quyidagi ikki yo'nalish bo'yicha rivojlantiriladi. Birinchisi, davlat dasturlari ijrochisi sifatida oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish hamda agrosanoat tarmog'i korxonalarini qo'llab-quvvatlash. Ikkinchisi, bankning tijorat biznesi, xususan korporativ mijozlar, kichik biznes subyektlari, chakana biznes ko'lamini kengaytirish yo'nalishida ishlar izchil davom ettiriladi.
Avtomatlashtirilgan bank tizimlarini samarali ishlashini baholash maqsadida jalb qilingan PricewaterhouseCoopers xalqaro konsalting kompaniyasi tomonidan IT auditdan o'tkazildi. Axborot texnologiyalari sohasida 4 yirik loyihalar amalga oshirilmoqda. Bankning chakana xizmatlariga ixtisoslashgan chakana.uz marketplace joriy qilindi va mazkur platformada 7000 dan ziyod onlayn mahsulotlarni xarid qilishlari mumkin. Hozirgi kunga qadar chakana.uz marketplace orqali 15000 ga yaqin jismoniy shaxslar tomonidan qiymati 55 milliard so'mdan ortiqroq miqdordagi mahsulotlar onlayn xarid qilindi. Aholiga qulayliklar yaratish maqsadida 2017-2020 yillarda 1400 dona yangi bankomatlar olib kelindi va barcha hududlarda joylashtirildi. Mijozlarga kreditlar ajratish jarayonida tavakkalchiliklarni samarali boshqarish hamda arizalarni tezkor ko'rib chiqish maqsadida underwriting tizimi joriy etildi. Bank tomonidan bank xizmatlarini masofaviy kanallar orqali yetkazishni oshirish va takomillashtirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bank tomonidan xizmatlar qamrovini oshirish maqsadida 333 ta o'z-o'ziga xizmat ko'rsatish markazlari tashkil etildi. Xulosa sifatida Agrobank faoliyatida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020 yil 12 maydagi 2020-2025 yillarga mo'ljallangan O'zbekiston Respublikasining bank tizimini isloh qilish strategiyasi to'g'risida 5992 sonli farmoniga muvofiq bank transformatsiyasini tashkil qilish bo'yicha tadbirlar izchil amalga oshirilib boriladi.